Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan tuproqshunoslik va agrokimyo kursidan bugungi olib boriladigan mavzu tuproq unumdorligi va uning ahamiyati degan mavzuda gaplashamiz. Ushbu mavzuni yoritishda quyidagi rejalar asosida sizlarga mavzuni yoritib bermoqchiman. Bu yerda birinchi mavzuning birinchi rejasi tuproq unumdorligi haqida tushuncha. İkinci rejamız tuproq unumdorligining elementleri ve kategoriyalari. Üçüncü rejamız ise tuproq unumdorligini yaxshilash chora tadbirlari to'g'risida gaplashib o'tamiz. Umuman olganda tuproq unumdorligi yer sharidagi boshqa jinslardan farqi shundaki, bütün yer sharidagi o'simliklar, tirik organizmlarni oziq-ovqat, yem-xashak ve boshqa kerakli hayotiy omillar bilan ta'minlaydi. Tuproqni boshqa jinslardan farqi shundaki, u unumdorlik xususiyatiga ega hisoblanadi. Shuning uchun tuproq unumdorligini o'rganishda uning unumdorlik mezonlarini belgiladigan ayrim kriteriyalarni sanab o'tish kerak bo'ladi va unumdorlik juda qadimdan tuproqlarning unumdorligini o'rganishda juda qadimdan odamlarda tasavvur bo'lgan va mana shuni yillar mobaynida, uzoq davrlar mobaynida rivojlantirib borilgan. Tuproq unumdorligi deb tuproqning o'simliklar o'sishi, rivojlanishi uchun zarur suv, oziq elementlar va shuningdek boshqa barcha shart-sharoitlar bilan ta'minlay olish qobiliyatiga aytiladi. Tuproqning o'simliklar uchun kerakli ma'lum hayot omillari bilan ta'minlay olish bilan birgalikda bu yerda keltirilib o'tiladiki, boshqa ma'lum shart-sharoitlar bilan ta'minlash degan alohida termin keyinchalik qo'shilgan. Bu demak tuproq unumdorligining eng asosiy belgisi bo'lib, uning zarur o'sha qonun qoidasidagi zaruriy shartlardan biri hisoblanadi. Chunki tuproqni tarkibida uni suv, oziqa, boshqa hayot omillar bilan ta'minlay olish bilan qobiliyat bilan birgalikda uning tarkibidagi ishqorlik yoki kislotalilik darajasi, tuproq tarkibidagi mikroorganizmlarning faoliyati va shu bilan birgalikda o'sha yerda borayotgan biologik, biokimyoviy, biofizikaviy jarayonlar ham alohida o'rin tutadi. Tuproq unumdorligini yana bir eng asosiy belgisi yer sharining eng yuqori qatlamida unumdor ma'lum bir tuproq deb atalgan unumdor ma'lum bir qatlamida yuzaga kelgan va ona jinslarni minerallashib organik va mineral jinslarni, tog' jinslarni, ona jinslarni minerallashib parchalanishini evaziga u yerda tuproq hosil bo'lgan va biokimyoviy, biofizikaviy jarayonlar natijasida u yerda tuproqni unumdorligi rivojlanib, tuproq paydo bo'lib borgan. Har bir omilda bo'lgani kabi tuproqning ham o'ziga xos unumdorligi kategoriyalari mavjud. Bu quyidagi grafada keltirilgan. Demak, birinchisi tuproq unumdorligi eng asosan tabiiy va sun'iy unumdorlikka bo'linadi. Tabiiy unumdorlik deganda inson antropogen omillar ta'sirisiz, hech qanday inson aralashuvisiz tabiatning o'zida shakllangan, o'sha yerdagi iqlim, ob-havo sharoitlari tuproq sharoitlaridan kelib chiqib turib va shu bilan birgalikda o'sha yerda ketayotgan tuproqdagi mikroorganizmlar va jonivor tuproq jonivorlari ta'sirida vujudga kelgan tuproqning unumdorligi tushuniladi. Bu ma'lum bir inson aralashmagan yoki dehqonchilik qilinmayotgan maydonlarda yaqqol o'sha tabiiy unumdorlik hisobiga o't o'lanlar va boshqa o'simliklar o'sib rivojlanib shu yerda nobud bo'ladi va yillar o'tgan sari bu tabiiy unumdorlik ham ortib borishi yoki kamayib borishi mumkin bo'ladi. Endi ikkinchisi sun'iy unumdorlik. Sun'iy unumdorlik har doim tuproqlarda qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishda hozirgi kunda va shu bilan birgalikda bu tuproqshunoslikda o'sha dehqonchilikni tarixiga nazar soladigan bo'lsak, insonlar ma'lum bir yerlarda qishloq xo'jalik ekinlarini yetishtirishi asosan don ekinlarni yo boshqa sabzavot kabi ekinlarni yetishtirishda tuproqni bevosita agrofizik ishlovlarni o'tkazadi. Demak, tuproqni unumdorligini o'zgarishida insonlar tomonidan
yerga har xil ishlovlar berish, agrotexnik tadbirlarni o'tkazish, u yerdan mahsulotlar yetishtirish jarayonida inson tomonidan o'sha joydagi unumdorlikni darajalariga ta'sir ko'rsatadi va unumdorlikni ortib yoki kamayib borishiga olib keladi. Bu bevosita inson aralashuvi bilan sodir bo'layotgan unumdorlik bu sun'iy unumdorlik deb yuritiladi. Endi asosan tuproqqa oqilona agrotexnik tadbirlar o'tkazilganda yaxshi o'simliklarni yetishtirish eng yaxshi zamonaviy texnologiyalarni qo'llab, shu bilan birgalikda tuproq unumdorligini oshiruvchi tadbirlarni birgalikda uyg'unlashgan tarzda olib borilganda uning unumdorligi ortishi mumkin. Aksincha yerga qo'pol munosabatda bo'lib, agrotexnik tadbirlar qo'pol buzilgan sharoitlarda tuproqning unumdorligi esa kamayib boradi. Demak, keyingi nimamizda mana grafamizda tuproqning mana shu tabiiy va sun'iy unumdorliklardan tashqari yana ham aniqroq ifodalash uchun tuproqning ma'lum bir unumdorlik xususiyatlariga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda potensial unumdorlik degan tushuncha ham mavjud bo'lib, tuproqning tarkibidagi barcha oziq-ovqat o'sha qishloq xo'jalik ekinlari uchun oziq-ovqatlarni barcha hammasini hisoblaganimizda o'sha joydagi tuproqning potensial unumdorligi deb ataladi. Endi va bu har doim o'sha tuproqdagi potensial unumdorlikka yarasha hosil olib bo'lmaydi. Chunki o'sha joydagi oziqa elementlarining hammasini hisoblaymiz, lekin buni o'simliklar buni hammasini o'zlashtira olish imkoniyati mavjud emas. Endi keyingisi effektiv yoki samarali unumdorlik. Bu samarali unumdorlik deganda o'simliklar o'sha joyda tuproqda mavjud bo'lgan oziqa o'simlik o'zlashtira oladigan miqdordagi oziqa elementlari va boshqa sharoitlar bilan baholanadi va mana shunga yarasha o'simliklar hosil yetishtiradi. Bu samarali unumdorlikni asosiy yana bir belgisi o'sha joyda yetishtirilayotgan ekinlarni hosildorligi bilan bog'liq yoki o'sha yetishtirilayotgan hosilga qarab xulosa qilinsa bo'ladi degan tushunchaga kelishimiz mumkin. Endi keyingisi tuproqning nisbiy unumdorligi. Bu nisbiy unumdorlik bizga ma'lumki, har bir tuproq iqlim sharoitida ma'lum bir ekinlarni qaysidir navlari yoki qaysidir turlari o'sib rivojlanishga moslashgan. Bu narsani biz butun yer shari mintaqasida yoki mamlakat bironta mamlakat hududida oladigan bo'lsak ham, hamma joyida bir xil ekin bir xil hosil bermaydi. Yoki qaysidir bir hududda ma'lum bir turga mansub bo'lgan ekin yaxshiroq o'sib rivojlanadi. Lekin boshqa bir hududda, masalan, janubiy, markaziy va shimoliy hudud deb oladigan bo'lsak ham, mana shu hududlarda ham ekinlar ma'lum bir hududda yaxshiroq, ma'lum bir hududda biroz nisbatan pastroq hosildorlikka erishadi. Buning sababi o'sha joydagi nisbiy unumdorlikda mavjudligidir. Yoki tuproqda mavjud bo'lgan oziqa shakllari ma'lum bitta ekin uchun yetarli, lekin ayrim boshqasi uchun esa yetarli bo'lmaydi. Mana shuni inobatga olib turib, nisbiy unumdorlik tushunchasi kelib chiqqan. Masalan, kartoshka yaxshi o'sib rivojlanadigan yengil qumoq tuproqlarda boshqa bir ekin, g'o'za o'simligi deymizmi, o'sha eng yaxshi potensial imkoniyatdan foydalanib hosil bermaydi. Buni demak, misol qilib keltirish mumkin bo'ladi. Endi iqtisodiy unumdorlik bu o'sha yerda yetishtirilayotgan ekinlardan olinayotgan hosildorlik bilan o'sha tuproqni unumdorligi o'rtasidagi farqlarga qarab baholashimiz mumkin bo'ladi. Tuproqni unumdorligi to'g'risida gapirganimizda, buni albatta insonlar tomonidan yildan yilga yaxshilab oshirib borish ko'zda tutish maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki tuproqni tarkibida hosil bo'lgan o'sha uni unumdorligini belgilaydigan organik qoldiqlar yoki o'sha chirigan yoki chala chirigan qismini oladigan bo'lsak, bu juda uzoq yillar mobaynida paydo bo'lgan. Lekin buni juda tez parchalanib ketishiga ham olib kelishi mumkin. Xuddi shunga o'xshagan tajribalardan ma'lumki, Nazar Madrimovich Ibragimovni olib borgan tadqiqot ishlarida, shuningdek Mirzayev Lutfullo Arbjonovichni olib borgan ishlarida ham shunday holatlar kuzatilganki, tuproqqa keragidan ortiqcha azotli o'g'itlarni qo'llash tuproqdagi mavjud bo'lgan o'sha gumusni juda ham tez parchalanib ketishiga olib keladi va o'sha yerdagi bir necha yil davomida to'plangan gumusni ma'lum bir qisqa vaqtni ichida parchalanib ketib, uni unumdorligini keskin kamayishiga olib kelishi kuzatilgan. Xuddi shu narsalarni inobatga olib,
tuprağını ünümdarlığını aşırıp barış doğrusu da cüdayam ihtiyatkar münasebette olup kerekli tedbirlerini malum özün müddet ve vaktide ve şu bilen bir gelde meyarıda amelge aşırışını talep etedi. Tuprağını ünümdarlığını aşırış için kuyudaki tedbirlerde amelge aşırgan makul ve yakşı buladı. Demek bu birincisi her yılı gektarıge 10-20 tonla hesabı da çirigen gün karamol, çocuğa ya ki koy, mayda şahlı canavarlardı göngüden ya ki ondan nisbeten kamera kısımda o şey parranda göngüne kiritken yakşı semere bir işi demek edebiyatlarda kursatı ötülgen. Şu bilen bir gelikte yerde almaşlar ekşini doğru cari yetişimiz derkör. Yerlerde ekiliyetken ekillerini biyolojik hassa hususiyetlerden gelip çıkıp durup malum bir ekin tuproqdan qaysi oziqani ko'proq olib chiqib ketadi va uni izdosh ekinni sifatida biron ekin tanlanayotganda ekin turi xuddi shu narsani inobatga olish kerakki izdosh ekin ham aynan o'tmishdosh ekin tuproqdan ko'p olib chiqib ketayotgan oziqani olib chiqib ketmaydigan biologik xususiyatga ega bo'lish kerak. Bu navbatlab ekishni eng asosiy bitta sharti va mana shuni bajarganimizda tuproqning unumdorligini ancha saqlab qolgan bo'lamiz. Va shu bilan birgalikda keyingisi o'sha yerda tuproqda turli dukkakli tuproqni o'sha havodagi molekulyar azotni o'zlashtirib tuproqqa biologik azot to'playdigan o'simliklarni ekib mana shuni parvarishlab tuproqning unumdorligini oshirib borish mumkin. Buni ham o'z vaqtida amalga oshirib mana hozirgi kunda ayniqsa mamlakatimizda ham kuzgi bug'doydan bo'shagan maydonlarga katta qismlarga shu dukkakli ekinlar ekishi juda ham yaxshi yo'lga qo'yilmoqda. Va buni yana ham kengaytirib shu tuproqni unumdorligi kelajagimiz avlod kelajak avlodlarida nasibasi meros bizdan meros bo'lib qolgan tuproqqa o'shalarni ekib uni unumdorligini saqlab qolishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Va undan keyingi yana bitta tadbir yerda ekinlarni orasida yoki o'sha takroriy oraliq ekinlar sifatida ayrim sidrat ekinlarni ham qo'llab ularni yer usti qismini asosan maydalab va shu bilan birgalikda plus ildiz qismi ham yerga tushadi. Mana shuni maydalab tuproqqa qo'shib yerni shudgorlab borgan taqdirimizda bir necha yilda hech bo'lmasa 3-4 yilda bir marta mana shu tadbirni o'tkazib turisham uni unumdorligini saqlanib turishiga va nisbatan oshishiga ham olib keladi. Bu narsalar mana shu agrotexnik tadbirlarda amalga oshirganimizda tuproqni unumdorligini yaxshi saqlab qolgan bo'lamiz. Endi yana bundan tashqari agrotexnik tadbirlarni har bir ekin uchun belgilangan o'sha tavsiya etilgan muddat va me'yorlarda qo'llash talab etiladi. Ekin uchun yerni tayyorlash yoki ekin ekish, ekishdan oldin o'sha mineral va mahalliy o'g'itlar bilan oziqlantirish, qator oralarni ishlash, sug'orish va shu bilan birgalikda o'sha begona o'tlardan tozalash kabi agrotexnik tadbirlarni o'z sifat darajasida olib boradigan bo'lsak, har qanday ekin ham tuproqni unumdorligiga salbiy ta'sir etmaydi. Buni buyuk olim Maltsev o'zini fikrlarida ham aytib o'tib ketgan edi. Yoki uni fikricha to'g'ri va yuqori agrotexnologiyada parvarishlangan har qanday ekin ham tuproqni da o'zi olib chiqib ketayotgandan ko'ra ko'proq oziqa moddalarini tashlab chiqib ketadi degan bir nazariyani ilgari surgan edi. Haqiqatda ham o'sha yetishtirilayotgan ekinlarni imkon qadar to'g'ri agrotexnik tadbirlarda parvarishlaydigan bo'lsak, tuproq unumdorligini bu darajada kamayib ketishiga yo'l qo'ymagan bo'lamiz. Va yana shu bilan birgalikda qo'llanilayotgan mineral o'g'itlarni o'z o'simlik talab darajasida qo'llash. Shu bilan birgalikda barcha hayot omillarini ham o'simlik talab darajasida qo'llash kerak bo'ladi. Masalan, sug'orishda mineral o'g'itlarni qo'llashda ko'rkorona me'yordan ortiqcha sug'orish, me'yordan ortiqcha o'g'it berib yuborish yoki kamroq o'g'it berib o'g'it berish yoki sug'orishda o'sha yetarli darajada suv bilan yoki notekis holda yerni sug'orish kabi tadbirlar ham bevosita o'sha tuproqdagi unumdorlikni kamayishiga olib keladi. Mana shu tadbirlarni hammasini to'g'ri, sifatli bajarganimizda uning unumdorligini ortib borishini ta'minlagan bo'lamiz. Mana shu mavzuga tegishli bo'lgan boshqa ma'lumotlar bilan tanishish uchun sizlarga adabiyotlar ro'yxati keltirilgan. Mana shu adabiyotlar ro'yxatidan
dagi adabiyotlardan foydalanib, bilimlaringizni yanada mustahkamlaysiz degan tavsiya bermoqchiman. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.